Aziz do'stlar, muqaddas oy mohi Ramazon oyi. Mana, Xudo xohlasa, sezonimizning asosiy qismi tugashiga, aziz do'stlar, bir necha kun qoldi xolos. Xudo xohlasa, aprel oyida ham ko'pkarlarimiz davom etadi. Otlarni tarbiyalab turaverasizlar. Odam yig'masdan to'rtta to'rtta, beshta beshta ot bo'lib chopib tursalaring bo'ladi. Lekin odam yig'ish shart emas ro'za kunlariga. So'kinish shart emas. Nega otni qarovsiz qoldirmanglar, otni tarbiyalab turish kerak. Qani mahkam bo'linglar polvonlar, qani 5-marramizga, aziz do'stlar, yuqorisiga. Chap qanotdan Inomjon Solimiga Sarka 200 ming so'm, qani mahkam. Qani mahkam, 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 mahkam. Mahkam oxirigacha omon bo'lsin. Sog' bo'lsin, aziz do'stlar, kurashchi polvonimiz. Mashhur polvonimiz Bolbek polvon keldi, aziz do'stlar. Ayovut. Yurtimizning mashhur polvonlaridan, yurtimizni o'rni kurash, ot ustida kurash bilan himoya qilib yurgan. Mana mashhur polvonlarimizdan Olbek polvon. Andijon Oybek hoji akam keldi. Andijondan Oybek hoji akamda legenda nomzodlari bilan. Andijon tekstil. Andijon tekstil, aziz do'stlar, Oybek hoji akamizda legenda nomzodlari bilan, aziz do'stlar. Ana sarkang ham bor, sarkani olding.